Tantanalı majlisimiz iştirakçıları. Ruhsatlarınız bilan Markaziy saylov komissiyasi raisining sharafli burchini bajarishga O'zbekiston Respublikasining yangitdan saylangan prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovga O'zbekiston Respublikasi prezidenti guvohnomasini va O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasining guvohnomalarini topshirishga ijozat bergaysizlar. Qasamiyat qabul qilish uchun O'zbekiston Respublikasi prezidenti muhtaram Islom Abdug'aniyevich Karimovni minbarga taklif etishga ijozat bergaysizlar. O'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga, respublika konstitutsiyasi va qonunlariga qat'iy rioya etishga, fuqarolik huquqlari va erkinliklariga kafolat berishga, O'zbekiston Respublikasi prezidenti zimmasiga yuklatilgan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamiyat qilaman.